Hormang, salom, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ahvollaringiz yaxshimi? Nima charchamayapsizmi? Ismingiz nima? Behruz ismim. Tanishsak bo'ladimi? Yo'q, ey qizlarim. Qanaqa telefoningiz bor? 16 Max. Menda ham bor. Nosingiz bormi sizda? Bor. Qanaqa? Sizda qanaqasi? Manda uzunchog'i manda. Ko'rsatingchi. Mana. Menda dumalog'i. Nimaga opa? Tinch. Mana shu nosdan zerikmadingiz, mana bu nosni ham olib qo'ying sizga opa. Просто hozir kontent uchun olib keluvdim-da man o'zimga. O'zim chakmayman, Mengami? sizga olib keluvdim kontent Как uchun. раз. Tozasimi? Tozasi. Men oladigan joy o'zi bittada. Qayerdan olasiz? O'zi Klient bo'lib qolganmisiz? Da, o'zi. Kilolab olasizmi, Menga donalab yo'q, menga olasizmi? o'zi yaxshisini berishadi. Donalab. Malibu qayerda aytganchi sizni? Стоянка da. Telefoningiz mana bunga mos ekan, bering. Sizga подарка qilib yuboringmi? Hmm. Oling sizga. Zo'r. Siz Zo'r tushayotgan. blogersiz, a? Da, yuring, zo'r narsa ko'rsataman. Yuring. Чё-то sizga o'xshayapti-da. Qayerda kamerangiz qayerda opa bo'ling? Kamerangiz qayerda? Прикол qilmang, iltimos. Ya, kamera. Tanidingizmi uni? Ya kamerangiz Maktabda o'qiganmisiz? qayerda? Kim bu kishi? Tanimayman, qayerdan bilaman? Hech bu yerga yozib qo'ymaganmi? Ya opa bo'pti, men ketdim. Man buni topishib yuboringlar. Bu брат ni bilganlar. Aytib yuboringlar. E, o'chir, ey, o'chir, videoga olma.